Poytaxtimizda O'zbekistonda bolalar ijtimoiy muhofazasi tizimini isloh qilishning dolzarb masalalari mavzuida strategik muloqot o'tkazildi. Yuksalish umummilliy harakati hamda UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi hamkorligida tashkil etilgan tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. 2034 yilgacha O'zbekistondagi barcha bolalarning 75% ijtimoiy nafaqa olish imkoniyatiga ega bo'lishi lozim. Ana shu maqsadga erishish uchun harakat qilayotgan tadbir ishtirokchilarining ta'kidlashicha, mamlakatimizda yalpi ichki mahsulotning taxminan 9% ijtimoiy himoyaga qaratilgan bo'lib, bu xalqaro amaliyotda yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. UNICEF va Jahon banki tadqiqotlari natijasiga ko'ra, eng kam ta'minlangan oilalardagi bolalarning maktabgacha ta'lim muassasalariga borish imkoniyati o'ziga to'q oilalardagi bolalarga nisbatan 1.4 barobar kamdir. Although there are 60% of the population are young people. Hammamizga ma'lumki, O'zbekistonda demak yoshlar va bolalar O'zbekiston aholining 60%ini tashkil qiladi, lekin ularning faqat 17%igina hozirgi kunda bolalar va oilalar uchun mo'ljallangan nafaqalardan foydalanmoqda. Bolalarning o'zini oladigan bo'lsak, aynan shu nafaqalardan va davlat tomonidan ajratilgan turli xil moliyaviy ko'makdan foydalanish huquqiga ega bo'lgan bolalarning faqat 25%igina shunday imkoniyatga ega va shu imkoniyatdan foydalanmoqda. Hozirgi kunda ko'zlangan maqsad esa 2034 yilga kelib ushbu ko'rsatkichni 75%ga yetkazish, ya'ni 18 yoshgacha bo'lgan bolalar orasida 75%ga ko'tarish va bunda albatta eng katta masalalardan bittasi shu ijtimoiy himoyani yetkazib berishni, demak, samaradorligini oshirish. Mana bugungi kunda biz shuning uchun ham xalqaro va mahalliy mutaxassislar bilan shu mavzuni yanada ham chuqurroq muhokama qilishda davom etamiz. Where they are going up. Muloqot davomida ekspertlar O'zbekistonda bolalarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish bo'yicha turli tavsiya va takliflarni ko'rib chiqishdi. Masalan, UNICEF milliy ijtimoiy himoya tizimini isloh qilish variantini taklif qilgan bo'lsa, Yuksalish umummilliy harakati vakillari hamkorlikda qo'shma loyihani amalga oshirish g'oyasini ilgari surdi. Bugun xorijiy ekspertlar, Buyuk Britaniyadan kelgan ekspertlar mana shu O'zbekistondagi bugungi mana shu ijtimoiy sohada ayniqsa yoshlarni himoya qilish bo'yicha o'tkazgan tadqiqotlarini taqdimot qildilar. Bu tadqiqotdan shu narsa ko'rinib turibdiki, O'zbekistonda haqiqatdan ham o'sha davlat byudjetidan ijtimoiy himoyaga, ijtimoiy muhofazaga, ayniqsa yoshlar, bolalarni parvarishlash sohasiga katta mablag'lar ajratilayotganligi. Lekin agar rivojlangan xorijiy davlatlarning tajribasidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bu ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarni faqatgina moliyaviy, moddiy qo'llab-quvvatlash emas, balki ularning rivojlanishiga, o'sha jamiyatga, biznesga kirib borishi uchun ham yo'llarni qidirish lozimligi alohida ta'kidlab o'tildi. Bu bo'yicha Yuksalish umummilliy harakati bilan UNICEF xalqaro tashkiloti o'rtasida yangi tadqiqot loyihasi ishga tushirilyapti. Bu loyihani o'tkazishdan asosiy maqsad mana shu bugungi kunda yoshlarga oid davlat siyosati, umuman yoshlarga berilayotgan imkoniyatlarning bugungi kundagi holati va umuman oldimizda turgan xavflar va umuman mana shu xavflarni bartaraf etish bo'yicha ijtimoiy sohada qanday ishlar amalga oshirilishini yoshlar bilan birgalikda mana shu tadqiqotni o'tkazishni rejalashtirib olganmiz. Tadbir davomida boshqa davlat va nodavlat tashkilotlari, ilmiy tadqiqot va ta'lim muassasalari mutaxassislari ham O'zbekiston kelajagiga sarmoya kiritish, bolalar va oilalar ijtimoiy himoyasi masalalarida o'z fikr-mulohazalarini bildirib, mavzuga oid hisobot taqdimotlarini namoyish qilishdi.